Assalomu alaykum, hurmatli anlıqçılar. Ustoz Muhammad Yusufning Allohning go'zal ismlari nomli asrini diqqatingizga sunamiz. Yoqtirib anlag'aysizlar. Al-Hadi, yo'l ko'rsatuvchi. Hayotda ba'zi ishlar to'g'riliq gangrab kelyapamsiz. İki ishning qaysisini tanlash haqida ishkilanib kelyapamsiz. Ahlınız to'g'ri bilan xatoni ayirib berishga ojiz kelyapamdi. Undaqda siz Alloh taolaning Al-Hadi, yo'l ko'rsatuvchi degan muborak ismi bilan tanishib chiqing. Mayli cho'ng yoki oddiy har qanday bir ishda to'g'ri tanlashga ega bo'lish uchun Alloh taolaning yordamini tilang. Chunki inson hamma ishda uning yordamiga muhtoj bo'ladi. Alloh taolo Al-Hadi degan muborak ismi bilan bandalariga iymonning yo'lini ko'rsatdi. Baxtli hayot kechirishning yo'llarini tanitdi. Hayotlikning qonuniyatlarini bildirdi. Hatto uchar qanot hayvon va barliq jonliqlarga yashash qonuniyatini, o'zini qo'g'dash yo'llarini o'rgatdi. Ularni o'zlariga manfaatli ishlarga yetaklaydi. Demak, har bir maxluq Alloh taologa va uning yo'l ko'rsatishiga muhtoj. Yo'l ko'rsatuvchi va yordamchi bo'lishga Rabbing yetarlikdir. Hidoyat eng katta ne'matdir. Dunyoda to'g'ri yo'lga yetaklanishdan katta ne'mat yo'qdir. Chunki inson din va dunyolik hamma ishda to'g'ri yo'lda va to'g'ri yo'linishda bo'lganda uning hamma ishi g'albilik bo'ladi. To'g'ri maktabda o'qish, to'g'ri jo'ri tanlash, to'g'ri bo'lgan tirikchilikni qilish, to'g'ri joydan uy elish, bolalarni to'g'ri yo'sinda tarbiyalash, hayotini ikki olamlik foydali ishlar bilan o'tkazish, vaqtini savobli va manfaatli ishlar bilan to'ldirish qatorliqlarning hammasi Alloh taolaning to'g'ri yo'lga yetaklanganligining ifodasidir. Yuqoriqilarning birarsi to'g'ri tanlanmaganda insonning baxt saodati amalga oshmaydi. Shunga payg'ambar alayhissalom Ali ibn Abu Talib raziyallohu anhuga "Ey Alloh, meni hidoyat qilgin va to'g'ri odam qilgin" deb duo qilishni o'rgatgan. Hidoyat degan so'zning lug'atdagi ma'nosi yo'l ko'rsatish, yetaklash, murodga yetish deganlik bo'lib, ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga, xatolikdan durustlikka, ziyonli ishdan foydali ishga yuzlanishmi hidoyat deyiladi. Hidoyatning darajalari. Hidoyatning darajasi ikki bo'lib, biri umumiy hidoyat, yana biri xos hidoyatdir. Umumiy hidoyat Alloh taolaning barliq maxluqotiga yo'l ko'rsatadiganligini ko'rsatadi. Chunki Alloh taolo barcha maxluqotini ularning ahvoliga va ehtiyojiga eng munosib va foydali yo'llarga yetaklaydi. Bizning Rabbimiz hamma narsaga o'ziga xos shakl, o'ziga xos xususiyat ato qilgan. Ondan ularni o'zlariga ato qilingan narsalardan foydalanish yo'llariga yetaklagan zotdir. Barcha maxluqotni yaratib, ularni bejirim qilgan. Ularning hamma ishini o'rinlashtirib, ularni foydalanish yo'llariga yetaklagan hammadan ustun Rabbingning ismini pok deb e'tiqod qilgan. Alloh taolo amani tuz yo'lda mengishga, anglayolmaydiganlarni maqsadni tushunishga, ojizni murodiga, kichik bolani o'ziga ziyonli narsalardan yiroqtirishga, cho'lda ezib ketganlarni qutulish yo'liga, izdanguchilarni natijaga, ulamolarni ilm hikmatga, mujtahidlarni masalaning daliliga, da'vatchilarni go'zal uslubga, ota-onani farzandlariga ulgu bo'lishga yetaklaydi. Bu ishlarning hech biri
tasodifiylikning natijasi emas. Aksicha, Alloh taolaning hidoyati va yetaklashi orqasida amalga oshadi. Xos hidoyat, yo'l ko'rsatish ma'nosidagi hidoyat, yordam qilish ma'nosidagi hidoyat, to'g'ri yo'lga muvaffaq qilish ma'nosidagi hidoyat va to'g'ri yo'lga yetaklash ma'nosidagi hidoyat qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Xos hidoyatning turlari. Alloma Muhammad Mutavalli Shayravi mundaq degan: hidoyat umum va xoslik e'tibori bilan, ya'ni yo'l ko'rsatish ma'nosidagi hidoyat va yordam qilish ma'nosidagi hidoyat deb ikkiga bo'linadi. Yo'l ko'rsatish ma'nosidagi hidoyat butkul insoniyatga qartilgan umumiy hidoyat bo'lib, bu Alloh taolaning insoniyatni islom diniga da'vat qilganidir. Haqiqatan Alloh taolo insonlarga payg'ambarlarni avatib, kitoblarni nozil qilib, ularni haq dinga da'vat qildi. Ularga nimaning to'g'ri, nimaning xato ekanligini, ularni dunyo va oxiratda baxt saodatga erishtiradigan haq yo'lni aniq bayon qilib ko'rsatdi va ularni shu yo'lga da'vat qildi. Ammo insonlarning ba'zisi bu da'vatni qabul qilib haq yo'lga agashgan bo'lsa, yana ba'zisi bu ilohiy da'vatni qabul qilmay ozg'unlikni qilishni o'zlariga ravo ko'rdi. İlahi hidoyatni qabul qilib payg'ambarlarga agashganlar mo'minlar deb ataldi. Bu da'vatni qabul qilmay payg'ambarlarni inkor qilganlar kofirlar deb ataldi. Shuning bilan mo'min, kofir din iborat ikki firqa o'ttirg'i chiqdi. Alloh taolo bu turdagi hidoyatni bayon qilib mundaq deydi: Samud qavmiga kelsak, ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan edik. Ular hidoyatdan ko'rlikni, imonning haqiqatlarini ko'rmaslikni ortiq bildi. Ularni o'z qilmishlari tufaylidan xor qilg'uchi chaqmoq azobi halok qildi. Yordam qilish ma'nosidagi hidoyat mo'minlarga xos bo'lgan hidoyat bo'lib, Alloh taolo haq dinni qabul qilgan mo'min bandalariga yordam qilib, ularni to'g'ri yo'lda mustahkam qiladi. Ularning hidoyatini texmo ziyoda qiladi. Taqvodorligini oshiradi. Alloh taolo bu turdagi hidoyatni bayon qilib mundaq deydi: hidoyat topganlarga Alloh hidoyatni ziyoda qiladi va ularni taqvolikka muvaffaq qiladi. Hidoyat mohiyat jihatdan yana ikki turlik bo'lib, biri to'g'ri yo'lga muvaffaq qilish ma'nosidagi hidoyat, yana biri to'g'ri yo'lga yetaklash ma'nosidagi hidoyatdir. To'g'ri yo'lga muvaffaq qilish ma'nosidagi hidoyat faqatla Alloh taolaning ilkida bo'lgan hidoyat bo'lib, Alloh taoladan boshqa hech kim kishilarni hidoyatga muvaffaq qila olmaydi. Alloh taolo bu turdagi hidoyatni bayon qilib mundaq deydi: ey payg'ambar, shaksizki sen xohlagan odamingni hidoyat qila olmaysan. Lekin Alloh o'zi xohlagan odamni hidoyat qiladi. Alloh hidoyat topquchilarni obdan biladi. Ammo to'g'ri yo'lga yetaklash ma'nosidagi hidoyat payg'ambarlarning va ularning varislari bo'lgan ulamolarning kishilarni dinga da'vat qilishdan iborat bo'lgan hidoyati bo'lib, bu hidoyat payg'ambarlarning qo'lidan kelgandek har qanday bir musulmonning qo'lidan keladi. Alloh taolo bu turdagi hidoyatni bayon qilib mundaq deydi: shak shubhisizki sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. Hidoyatning eng kattasi Alloh taolaning bandalariga dunyo va oxiratlik baxt saodatning yo'lini ko'rsatganligi va iymon etganlarni to'g'ri yo'lga yetaklaganligidir. Shaksizki Alloh mo'minlarni haqiqatan to'g'ri yo'lga boshlovchidir. Alloh taolo mo'minlarning yetakchisi bo'lib, ularni bu dunyoda to'g'ri yo'lga va to'g'ri ishlarga yetaklaydi.
Oxiratda bo'lsa, ularni jannatga boshlaydi. Shubhisizki, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ularning iymoni yuzasidan Rabbi jannatning yo'liga yetaklaydi. Nazu ne'matlik jannatlarda ularning qasrlarining ostidan o'stanglar eqib turdi. Alloh taolaning hidoyatiga nail bo'lishning yo'li Alloh taolaga bo'lgan iymonida rostchil bo'lish va uningga samimiy bo'lishdir. Kimiki Allohga ishonadigan, Alloh uning qalbini to'g'ri yo'lga yetaklaydi degan oyat buni ifodalaydi. Oyatning kimiki Allohga ishonadigan degan qismi Alloh taolaning hidoyat ato qiladiganligiga va uning qudratiga chin ishonib, hidoyat tilashdiki duosida samimiy bo'lish deganlikdir. Alloh taolo barcha maxluqotga yo'l ko'rsatkichidir. Alloma Muhammad Ratib Nablisi mundoq deydi: Salmon beliqi Atlantik okeandan yo'lga chiqib, Amerikadagi dengizlarning birida to'xtaydi va u joyda tuxumlarini qoldirib, yana Atlantik okeanga qaytib ketadi. Bir qancha oydan keyin u qoldirib ketgan tuxumlardan chiqqan belijonlar yüzlerce kilometr jiroqlikdagi onalarini tepib boradi. Ular yo'lidan adishib qolmaydi. Bu belijonlarni onalari bor joyga kim boshlab qo'ydi? Ularga yo'lni kim ko'rsatdi? Albatta, Alloh taolo ko'rsatdi. Kuzatuvchilardan biri bir toshbaqaning harakatini yaqindan ko'zitib turgan bo'lib, toshbaqa bir o'lik chayonni yeydi. Ondan berib bir xil o'simlikning yaproqini yeydi. Ondan kelib heliqi chayondan ozroq yeb bo'lib, yana ashu o'simlikning yaproqini yeydi. Yani kelib chayonni yeyishni davomlashtirdi. Bu ahvolni ko'zitib turgan kishi heliqi o'simlikni qo'mirib tashlab o'tdi. Toshbaqa o'simlik bor yerga kelib uni izlaydi va topolmaydi. Shuning bilan bir oz turgandan keyin o'ladi. Bu toshbaqaga zahar qaytiradigan o'simlikni kim bildirdi? Uni yeyishni kim ilhom qildi? Shaksizki Alloh taolo o'zining Al-Hadi degan muborak ismi bilan bildirdi. Men balalik chaqlarimning bir qismini momamning yonida o'tkazgan edim. Momamning nihoyatda yaqinliq bir mushuki bor edi. Bir kuni u mushuk tuqqan edi. Amdada tug'ilgan bu aslanlar hech narsani ko'rolmaydi. Hammasi yugurib kelib, onasining qo'yniga o'zini etishdi. Ular turmasdan purab va izlab yurib, onasining ko'ksini topdi va emishga boshladi. Men o chaqda bu haqda fikr yurgizishni bilmaydim. Shunga aslanlarning bu ishi meni hayron qoldirgan bo'lsa-mu, normal ahvoldek bilingan edi. Endi o'ylasam, bu tafakkur qilishga tegishli ahvol ekan. Ashu aslanlarga onasining ko'ksida ularning g'izosi borligini va uni izlab tepib emishni kim o'rgatdi? Shaksizki Alloh taolo o'rgatdi va o'zining Al-Hadi degan muborak ismi bilan ularga rizqini tepish va qo'g'dinish yo'llarini ko'rsatdi. Hidoyat har xil yo'llar bilan keladi. Alloh taolo hidoyatini bandalariga har xil yo'llar bilan va har xil usullar bilan yetkazadi. Ba'zida biror oyatning ma'nosini tushunish, oyatlar ustida tafakkur qilish, biror eg'iz hikmatlik so'zni anglab qilish, birovning ta'sirlik nasihati, kutilmagan biror o'zgarish insonning burilish nuqtasi bo'lib, uning tubdan o'zgarishiga sabab bo'ladi. Shuning bilan u boshqa bir insonga aylanadi. Umar ibn Xaddobning musulmon bo'lish qissasi hammaga tanishliq. U xufiyani iymon etgan sonasini adablash uchun qattiq g'azab bilan kirgan uyida Taha surasining 5dan bir qancha oyatning tilovatini anglab qilib iymon etgan. Chunki Alloh taolo uning hidoyat tepishiga shu oyatlarni sabab qilgan.
Allah Taala ba'zida tafakkur qildirish orqali hidoyat qiladi. İbrahim alayhissalom kecha, oy, kun qatorliq narsalar ustida izlangan, tafakkur qilgan. Shuning bilan uning hidoyati oshgan, imoni texmi kuchaygan. İbrahim kechining qorong'uligi bosganda bir yulduzni ko'rib, bu mening Rabbimdir dedi. Yulduz petib ketib edi. Men petib ketguchilarni yoqtirmayman dedi. O oyning tuqqanligini ko'rib, bu mening Rabbimdir dedi. Oy petib ketib edi. Agar Rabbim meni hidoyat qilmagan bo'lsa, men cho'qim ozg'un qavmning qatorida bo'lib qoladi ekanman dedi. O quyoshning chiqayotganligini ko'rib, bu mening Rabbimdir. Bu hammadan cho'nkan dedi. Quyosh petib ketib edi. O aytdiki, ey qavmim, men sizlar Allohga sherik qilib olgan narsalardan albatta jiroqman. Shaksizki, men barcha botil dinlardan jiroq bo'lib, osmonlarni va zaminni yaratgan zotga yuzlandim. Men mushriklardan emasman. Bir kuni ovozining go'zalligi bilan mashhur bo'lgan naqshchilardan biri Salih bir zotning yinidan o'tib qoladi. Salih zot uningga: "Balam, sening ovozing nima degan go'zal, ha? Kashki sen bu go'zal ovozingni Qur'onga ishlatgan bo'lsang-chu", deydi. Bu so'z naqshchiga intayin ta'sir qiladi-da, darhol tavba qiladi va hayotini shu soatdan boshlab Qur'on o'qishni o'rganishga bag'ishlaydi. Allah Taala iltijo qilgan bandasini noumid qo'ymaydi. Allah Taala ba'zida duo va iltijoning yuzsidan to'g'ri ishga muvaffaq qiladi. Rivoyat qilinishicha, Alloma ibn Taymiya bir oyatning tafsiri haqida izdinish jarayonida nurg'un tafsirlarni ko'rib chiqqan bo'lsa-mu, eng to'g'risini tanlashda ko'p qiynaladi. Ko'p izdinish sababli beshi aylanib qolgandek bo'lib qoladi. Shuning bilan sajdaga berib ko'p yig'laydi va Davud alayhissalomga bilmaganlarini o'rgatgan, Sulaymon alayhissalomga tushunmaganlarini tushundirgan Allah deb duo qiladi. Ondan Allah Taolaning hidoyat qilishi bilan mazkur oyatning eng to'g'ri ma'nosini topib chiqadi. Allah Taala biror bandasini hidoyat qilishni xolisa, eng oddiy sabablar bilanmi hidoyat qiladi. Ulamolardan biri mundoq deydi: bir haroqkash tashlab etilganlikdan xarobiga aylanib qolgan temir yo'lning agri-bugri yo'llarida aran qadam ilib meniyotdi. To'satdan uning ko'zi yerda yotgan bir ko'ni qog'ozga tushdi. Qog'ozni qo'liga ilib, taslikda uningga qarsa, uningda Allah Taolaning ismi yozilgan ekan. O derhal huşuğa geldi ve kallasını çayqıb etib, Allah'ın ismi yerde yazsa bolamdı dedi. Onu qoynuğa saldı ve öyüge ketdi. Öyüge berip, helik qog'ozni avaylab sürtüp pakizladi. Ondan onu qayt söydü. Şunun bilen qog'ozni tutup yetip uxlab qoldi. Tushida quluqiga bir ovoz anglandi. O ovoz bo'lsa, sen mening ismimni yerdan ko'tirding. Menmo sening ismingni arshi a'loga ko'tirdim va seni solihlarning qatoriga kirgizdim degan ovoz edi. Shuning bilan u kishi hidoyatga uyg'ondi. Qalbi iymon bilan to'ldi. Uning hayoti g'oyasiz yashaydigan ma'nisiz hayotdan ulug'vor ishlarga atalgan ma'nilik hayotga, o'zi bo'lsa ismi tarixga qayd qilingan mashhur solih zotlardan biriga aylandi. Mikrofon oldida Qaraxon